Oyijon, onajonim, sog'ingandim. 6 oy bo'ldi bormaganimga, borib kelay. Voy bolama, onam desangiz o'zim o'rgilay. A, boring, ona g'animat, boring. Rahmat. Ay kelinjon, o'zim o'rgilay sizdan. Bir chuchvara yegim keluvdi. Sho'rvalikgina qilib chuchvara bukib ketding, xo'p? Chuchvarami? Ha, yarim soatcha ekan, xo'p bo'ladi. Voy kelin, esim qursin, boya qo'shnilar gapirayotgandi. Shu ko'chadagi zaldorini terib oling. Bolam shunday tagiga tushib isrof bo'layotgan ekan. Endi erta qurt qumursqa ko'paymasin, pashsha mashsha deymanda bolam. Xo'p bo'ladi. Voy bolam, aylanay sizdan. Mana shu podvalni ham bir tozalab qo'ying. Mana yoz sezon, erta bonkalar bir taxlab qo'yamiz, xo'p? Islarini olib, changlarini artib, sal tuproqlarni tozalab, ha? Suv sepib salqingina qilib qo'ying. Xo'p bo'ladi. Ha, oyijon? Uzr, uzr. Kelinjon, ming bor uzr. Kechga dugonalarim bilan gapim bor edi. Ana poplin ko'ylagimni bir yaxshilab dazmollab keting, xo'pmi? Gulini guliga qo'yib, xo'p? Yoqasi esingizdan chiqmasin. Tez bo'ladi, xo'p bo'ladi. Voy kelin, Yana nima, oyijon? Syurpriz, aylanay sizdan. Ay, bagima olmoqchi edik. Bagima? Ikkalamiz birga borib bagima ko'rib kelaylik, sizni didingiz borda, kelinjon. Xo'p bo'ladi, oyijon. Yubaraman yenangnikiga. Ey, bagima 002 do'konimizga mana kristal oyoqli bagimalar kelibdi. Hammasi 99 dollardan. Komplekt, kelin. Ana kelinjon, buni qarang, odamni ko'zini quvontiradi. Chiroyli. Bular ha, yevro model. Aylanib ketay. 59 dollardan 99 dollargacha. Ana tillalari qalin. Opajon, yuklashib yuboraymi? E? Ana sen yuklaysan? Mana kelinim yuklaydi. Kelinjon, yuklang. Ha kelinjon, chaqan chaqan qilmalang, hali onangiz ko'rishga borasiz. Yo'q, yo'q, rahmat, oyijon, men onamni ko'rganday bo'ldim. Qachon onamni ko'raman desangiz, ruxsat beraman men. Borma, qo'yma demayman men. Men yaxshi qaynona-ku.